Ассаламу алейкум. Республика Махсус комиссияси марказий штабидан Covid-19 курсатувы яна эфирда. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Программа «Вопрос-ответ COVID-19» с центрального штаба по борьбе с коронавирусом продолжает свой эфир. И у нас сегодня эксперты, которые ответят на многочисленные вопросы, которые поступают от наших жителей в колл-центры. To'g'ri aytasiz, Said Malik. Ma'lumki, yurtimizda epidemiologik vaziyat bir oz barqarorlashmoqda va shunga qaramasdan ham fuqarolarni, aholini koronavirus infeksiyasi bo'yicha qiziqtirayotgan savollar juda ham ko'pchilikni tashkil qilyapti va ma'lumki, poytaxtimizda va viloyatlarning ayrim hududlarida qisqa raqamli call markazlari faoliyat ko'rsatyapti va mana shu call markazlariga kuniga minglab savollar kelib tushyapti va biz mana shu savollarga javob olish uchun mutaxassislarni studiyamizga taklif qilganmiz. Ular bilan tanishtirib o'tamiz. Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zolari Barno Odilova hamda Sevara Ubaydullayeva. Xush kelibsizlar. Demak, birinchi savol, shifokor qanchalik tez-tez bemorni alohidalanish jarayonidan xabar olib turishi kerak? Bu degani uyda davolanayotgan bemordan shifokor xabar olish haqida so'ralyapti. Marhamat. Aytishimiz kerakki, mana biz bugungi kunda bemorlarni agar alomatsiz shakli yoki yengil shakli bo'lsa, ularni ambulator sharoitda davolash usuliga o'tganmiz. Mana shu jarayonda kasallik tasdiqlangandan keyin bu haqdagi xabar, misol uchun oilaviy poliklinikada ma'lum bo'lgandan keyin, demak, bu bemorni uyiga mobil brigada a'zolari tashrif buyurishadi. Mobil brigadada infeksionist shifokor, umumiy amaliyot shifokori, patronaj hamshirasi bo'lgandan keyin ular kelib, mana shu oiladagi bemorni, uni oila a'zolarini to'liq ko'rikdan o'tkazishadi. Bemorga tegishli bo'lgan bugungi kunda mana maxsus komissiyasining xulosasiga ko'ra berilayotgan dori ro'yxatidagi barcha dorilarni bemorga berishadi. Uni qanday qabul qilish kerak, bemorni uy sharoiti, uni davolanishi, uni parvarishi bo'yicha oila a'zolariga barcha maslahatlarni berishadi va shundan keyin bemorni holatiga ko'ra, agar bu endi alomatsiz shakl yoki yengil shakl bo'lsa, yengil shakl bilan 2 kunda bir marta mobil brigada kelib xabar oladi. Agar alomatsiz shakl bo'lsa, undan har kuni umumiy amaliyot vrachi telefon orqali xabar olishadi. Albatta, agar mana shu uyda qolgan bemorlarda holati yomonlashsa, masalan, ularda nafas olish tezligi o'zgarsa, tana harorati 38 gradus daraja va undan ko'p bo'lib tursa, kuda yuqori bo'lib tursa va u pasaymasa, yoki bo'lmasam bemorda hech qanday harakatsiz ham xansirash belgilari paydo bo'lsa va boshqa ko'plab belgilar, yo'tal paydo bo'lsa yoki yo'tal kuchaysa, bunday holatlarda albatta ular mana shu mobil brigadadan chaqirishlari kerak bo'ladi. Bemorni ko'rgandan keyin ular albatta tegishli tavsiyani berishadi. Agar mana shunda bemorni holati statsionar sharoitda davolanishga munosib deb topilsa, uni albatta shifoxonaga yo'naltiriladi. Agar endi biz aytaylikki, alohidalash paytida dedik, masalan, agar mana shunday xonadonda bemor bo'lmasa-chi degan savol ham bo'lib qolishi mumkin. Bunday holatlarda masalan, xonadonda bemor bo'lmasa-ku, faqat biz uni o'zimizni mana misol uchun shu ijtimoiy samoizolyatsiya o'zimizni o'zimiz alohidalashga o'tgan bo'lsak, bunday xonadonlarga bugungi kunda birlamchi tibbiy sanitariya yordam muassasalarida onlayn patronaj degan tizim joriy qilingan. Ya'ni oilaviy poliklinikalar, qishloq vrachi punktlari hokimliklar tomonidan mobil telefonlar bilan ta'minlab berildi. Mana shu mobil telefonlar orqali patronaj hamshiralar har bitta xonadonga telefon qilib, ularga holidan xabar olishyapti. Ya'ni mana sizda bemor bormi, yo'qmi, hech qanday sizni simptomlar bezovta qilmayaptimi degan savollar bilan ularga murojaat qilishyapti. Mana shu orqali ham kasalliklarni erta aniqlash bugungi kunda yo'lga qo'yildi. Rahmat. Demak, davom etamiz. Следующий вопрос такой: вирус будет возвращаться к нам волнами или нет? Если да, то когда? На сегодняшний день ученые всего мира и в частности нашей страны, среди ученых существует такая гипотеза, что вирус он может иметь вторые, третьи, четвертые волны.
Но что, когда могут проявляться эти волны? Вот если вы обратили внимание, у нас проводятся, вот, например, изначально мы начали проводить строгие карантинные мероприятия, мы смогли проконтролировать, да, что заболеваемость не распространялась. Но когда мы стали расслаблять, постепенно пошла заболеваемость, и среди населения у нас пошла первая волна. И в данное время карантинные мероприятия во всем мире, это уже доказано, что единственный способ проконтролировать заболеваемость и как бы предотвратить распространяемость, это, в этом помогут только карантинные мероприятия и соблюдение дистанции с ношением маски. То есть, когда вот эти карантинные мероприятия, если будут постепенно расслабляться, то, естественно, среди населения, среди тех, у кого кто не заболел еще, не, как вам сказать, у кого не наблюдался заболевание коронавирусом, то, естественно, у них могут быть, опять же, контакты и постепенно, опять же, увеличение заболевания, и вторая волна может проявиться. Но некоторые вот ученые прогнозируют так, что с наступлением холодных времен, осенние и зимние периоды, когда будут как бы пробуждаться наши обычные остро-респираторные вирусные инфекции, которые раньше у нас наблюдались, они могут спровоцировать следующую волну тоже. То есть это время покажет, но в основном волны могут наблюдаться в таких ситуациях, когда люди не будут соблюдать карантинные мероприятия. То есть среди незаболевших начнутся новые волны. То есть обуздать вирус можно только карантинными мероприятиями, а волны, значит, могут возвращаться только когда люди не будут соблюдать карантинные мероприятия, и к осне, зиме, скорее всего, будет еще один всплеск. Вы так думаете? Это не мое мнение, это гипотеза наших ученых. Гипотеза. Предполагают и прогнозируют. Но может быть оно и не быть. Осенне-зимние периоды, потому что если мы, в принципе, мы очень хорошо знаем, что если каждый гражданин переболеет коронавирусом, то у него выработается иммунитет. Переболел, как по правилам, через месяц проявляется иммунитет. И в определенное время эта иммунная система будет работать. А у нас зима на носу. Может быть, если мы для себя иммунитет выработаем, то так таковой волны может и не быть. Келинг, мана шу саволны давомы сфатыда барынып сізге. Мана шу кесалик толқынлары хақыда көпчілікте хозыр харқыл фикирлер бар, ахалы арасыда хам жүдем көпліп саволлар бар. Яна мана шу күз ва қыш мавсумыда юқарда айтып өткеніңіздік кесалланыш, яна қайталанышы мүмкін, бұндан да көпірақ адамлар кесалланышы мүмкін деген хаватырда хам айрым адамлар хозыр юрыш япты. Мана шу кесалик толқынлары хақыда бір түшінше берсәңіз, қачан бірінші толқын түгейді, екенші толқын башланады, мана шу хақыда гәпір берсәңіз. Енді біз айтышымыз керек ке, бұл қандай кәсәлік болышынан қатей назар, қар бітті кәсәлікні өзіні кечіш жарайоны бар. Кечіш жарайоны бар, мана шу, мысал үшін сезонныз дейміз, мавсумилік дейміз. Мавсумилік дейміз, бұл мавсумилікні юқымлы кәсәліклерге жүрек қам қос. Masalan, aytaylik virusning gepatit kasali deymiz, u kuz paytiga qarab keladi. Grip kasalligi deymiz, u ham ko'proq kunning sovuq paytlarida ko'proq bo'ladi. Yuqumli ichak kasalliklari deymiz, u mana mevalar endi tut pishib bo'lgan paytda, yozgi paytlarda ko'proq bo'ladi. Mana shunaqa mavsumiylik degan tushuncha bor. Lekin mana endi koronavirus biz uchun yangi kasallik, biz mana 7-8 oy bo'ldi endi faqat bu kasallikni bilganimizga, bunday kechuvini bilganimizga, demak 7-8 oy ichida biz ko'rdikki, koronavirus uchun mavsumiylik xos emas ekan. Biz boshida aytdikki, da bu koronavirus issiqlikka chidamli emas ekan, 30 gradusdan yuqori havo bo'lsa u o'lib ketar ekan va mana yozga kelib ancha yengil bo'lar ekan dedikdi. Mana vaqti kelsa mana shu bahor oyidagi 2-1.5 oy ichida qilingan qat'iy karantinda biz kasallikni biroz boshqarishga o'tdik. Uni barqarorlashtirishga o'tdik. Lekin birozgina mana shu iqtisodiy jarayonni yaxshilashga, xalqni mana iltimoslariga ko'ra bu birozgina yumshatilgandan keyin ko'rdikki, biz yumshatishga
to'liq hali tayyor emas ekanmiz. Bizga masalan, agar aytishsaki, mayli, odamlar ko'p joyda to'planmang, odamlar ko'p bor joylarga maskalar, niqoblar bilan albatta yurishingiz shart degan joyda biz bamayli xotirlikka berildik-da biroz. Biz negadir kasallik juda ham tez barqarorlashganiga o'rganib qoldik. Ha, bu ham tez o'tib ketar ekan degan fikrga borgandik. Mana ko'rmaysizmi, tabiat bizga qanday bir inomlar tayyorlab qo'ydiki, qanchaki kasalliklar va qanchaki ularning asoratlari bugungi kunda. Hattoki jazirama, issiq yozda ham bu kasallik avj oldi. Avj oldi. Mana shuning uchun biz hozir mana bu birinchi to'lqin, mana bu ikkinchi to'lqin, uchinchi to'lqin mana bu paytda bo'ladi degan olimlarning fikrlari juda ham ko'p. Juda ham ko'p biz buni ayta olmaymiz chunki har bitta kasallikni kechuvi mana shu mamlakatdagi iqlimga, mana shu mamlakatdagi joriy qilingan karantin qoidalariga va joriy qilingan karantin qoidalarini fuqarolarni rioya qilishiga juda ham bog'liq bo'ladi. To'g'ri, darhaqiqat masalan, gripp kasalligini kirib kelish mavsumida bu kasallik yana bosh ko'tarishi mumkin. Chunki biz gripp ham mana shunday koronavirus kabi belgilar bilan boshlanadigan kasallik, u ham og'ir o'tgan shaklda pnevmoniya berishi mumkin bo'lgan holat, ikkalasi bir-biriga qo'shilib miks infeksiya bo'lib ketishi ham mumkin. Uni bugungi kunda hech kim aniq mana shunday holat bo'ladi. Mana shunaqa chiziq bo'ylab o'tadi degan fikrni etish bugungi kunda noto'g'ri bo'ladi. Продолжением этой именно вот этой темы поступил вопрос такой: допустим, вакцина появится скоро, а сколько времени пройдет до момента, когда мы сможем прививать миллионы людей? Знаете, ну ладно, да, сейчас в данное время всем уже известно, все развитые страны разрабатывают вакцины. Тоже, честно, отрадно сказать, что в нашей республике ученые тоже не стоят на одном месте, просматривают все пути, например, вакцина профилактики тоже. И хочу сказать, если уже вакцина будет готова, то, естественно, мы должны в первую очередь что сделать? Провести анализ, просчитать и вычислить из них подлежащий контингент. Почему? Потому что если вакцина будет готова, то не забывайте, что мы уже, определенная часть нашего населения сейчас проводит это заболевание, и мы вырабатываем определенный иммунитет. А вот в статьях, которые страны разрабатывают вакцины, там пишутся, что исследования проводятся у добровольцев, которые совсем не были в контакте и не заболевали. То есть абсолютно у здоровых лиц они сейчас клинические испытания проводят. То есть насколько мы сможем это применить? Мы должны учитывать все плюсы и минусы. Еще кроме этого, если у нас останется тот контингент, который 20% обычно до коллективного иммунитета не заболевших населения, мы должны провести анализ и вычитать потребность. Потом по потребности, естественно, если государство сделает закуп, то это мы будем распределять. И, естественно, во всех региональных вакцинальных пунктах мы будем стараться обеспечивать вакцинацию тем лицам, которые не заболели. Mana masalan, emlash jarayoni bu murakkab jarayon hisoblanadi. Biron-bir infeksiyaga qarshi emlashda, mana Sevara Abdullayevni aytib o'tdilar, biron-bir infeksiyaga qarshi emlashda biz ularga ko'rsatmalar bo'lishi kerak. Kimni emlashimiz kerak, qaysi muddatda emlashimiz kerak va qachon emlashimiz kerak degan savollarga javob berishimiz kerak bo'ladi. Endi masalan, oddiy bir masalan, gepatitga qarshi emlash deb aytadigan bo'lsak, biz bilamizki, gepatit kasalligi bilan asosan bolalar 6 yoshgacha bo'lgan bolalarda juda ham ko'p kuzatiladi. Shuning uchun ham respublikamizda, masalan, birinchi kun chaqaloqni birinchi tug'ilgan kunidan boshlab biz uni mana shu gepatitga qarshi emlashga boshlaymiz. To shu 6 yosh bo'lguncha uni emlash ishlarini o'tkazamiz. Endi xuddi shunday koronavirus kasalligiga qarshi emlash vaksinalari paydo bo'lgandan keyin ham biz albatta mamlakatimizda kasallanib o'tganlarni to'liq tahlilini qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu emlash bilan kasallikni o'tkazgan odamni emlashga hojat yo'q. Chunki unda turg'un immunitet paydo bo'ldi. Yoki bo'lmasam kasallik bilan kontakt bo'lgan odam ham alomatsiz shaklda o'tdimi u yoki boshqa biron bir banaqa bilan o'tkazdimi, uni ham tahlil qilishimiz kerak bo'ladi. Uni ham analizlarini olishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan birga yana biz aytishimiz kerakki, kimlar birinchi navbatda bu kasallik bilan
kasallanishga moyil. Kim masalan homiladorlarda og'ir o'tyapti, katta yoshdagi fuqarolarda og'ir o'tyapti, yoki yosh bolalarmi? Mana bularni hammasini olimlarimiz aynan vaksina ishlab chiqildi degani, bugun vaksina ishlab chiqdi, ertaga 100% hammani emlaymiz degan so'z emas. Mana shuning uchun ham biz albatta har bitta o'tkazilgan kasalliklarni tahlil qilgan holda, ularga moyil guruhlarni aniqlagan holda va kimlarga ko'rsatma, kimlarga qarshi ko'rsatma bor ekanliklarini aniqlangan holda mana shundan keyin emlash jarayoni boshlanadi. Rahmat. Demak, bizga savollar kelishda davom etyapti. Covidga chalinganlarning qonni quyulib qoladi deyishadi. Qon suyultiradigan dorilar iste'mol qilish tavsiya qilinadimi? Ular qaysi dori vositalari va aspirin dorisining foydasi bormi degan savolni berdi. Endi aytishimiz kerakki, Covid kasalligining klinik belgilaridan biri bu tana haroratini ko'tarilish. Tana harorati ko'tarilgandan keyin albatta qon quyilib qoladi va har bir daraja tana haroratini ko'tarilishiga yurak urish tezligi 10 taga ko'payib boradi. Masalan, agar me'yorida 70 dan 90 taga yurak urishi bo'lsa, agar tana harorati 38 daraja bo'lsa, demak, yurak urishi 100 tagacha ko'payishi mumkin bo'ladi. Mana shunday holatda biz aytamizki, qonni suyultirish uchun eng yaxshi narsa bu suyuqlik iste'mol qilish. Suyuqlikni kam-kamdan, xoplab-xoplab tez-tez iste'mol qilish va sutkasiga bugungi kundagi issiq kunni ahamiyatga olgan holda sutkasiga 5 litrgacha iliq holdagi suyuqlikni iste'mol qilishni o'zi ham mana shu qonni suyultirib berishga yordam beradi. Bundan tashqari biz aytamizki, qon suyultirish uchun nima kerak? Harakat kerak. Agar faqat men bemorman deb kun bo'yi o'rimda yotsa ham qon aylanishi umuman bo'lmaydi. Mana shuning uchun ham demak bizga albatta birozgina bo'lsa ham bemorning holatidan kelib chiqqan holda jismoniy faollik kerak bo'ladi. Bu jismoniy faollik bemorni o'rnini oldida mana shu kravatni atrofida bo'lsa ham birozgina piyoda yurib chiqish, xonani o'zida, hovlini o'zida, ayniqsa derazalarni ochgan holda toza havo kelishini ta'minlangan holda jismoniy faollikni amalga oshirish ham qonning aylanishiga yordam beradi. Endi albatta bunday kasallik kimda ko'proq mana bugungi kunda uchrayotganlarini ko'rsak, bu asosan semizlikka moyil bo'lgan insonlarda, qandli diabeti bo'lgan insonlarda va arterial gipertoniya kasalligi bo'lgan insonlarda bu kasallik birozgina og'irroq kechmoqda. Nega? Chunki ularda tabiiy qonni quyuqlashiga moyillik bor va ular doimiy mana shifokorning tavsiyasiga ko'ra kardiomagnit preparatini doimiy iste'mol qilishlari kerak bo'ladi. Endi biz ularga mana shu preparatlarni man qilmagan holda bu preparatlarni doimiy iste'mol qilishlarini surunkali kasalligi bo'lgan bemorlarga bu preparatlarni iste'mol qilishlarini tavsiya qilgan bo'lardik. Lekin sog'lom aholi bo'lsa-chi? Sog'lom aholi bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda shifokorlar mana biz juda ham ko'p ko'rvamiz, bir qancha ilmiy maqolalarimiz bor, bir qancha standartlar mana necha marta qayta-qayta o'sha Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra standartlarimiz, klinik protokollarimiz qayta-qayta ko'rib chiqilyapti hammasi, chunki har kuni fanda yangilik bo'lmoqda. Mana shuning uchun ham bugungi kunda qonning ivishini to'liq ta'minlash uchun kurantil preparati tavsiya qilinmoqda va bu kurantil preparati eng xavfsiz bo'lganligi uchun, ya'ni qonni birdaniga suyultirib yuborib, qon ketishga moyillikni chaqirmasligi uchun ham bu bugungi kunda tanlov preparati sifatida hozir tavsiya qilinmoqda. Mana shu preparatni iste'mol qilishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Qo'shimcha qilsam maylimmi? Bu to'ldirishda kurantil preparati haqiqatdan qonni suyultirish uchun hozir tanlov preparati-ku, lekin barcha aholimizdan uy sharoitida davolanayotganlarda ham nima deydi? Statsionar sharoitda davolanganda ham
qon tahlillarini ko'rib kuzatib, shifokor nazorati ostida olishlarini tavsiya qilamiz. Shifokorsiz, misol uchun, kasallikni hozir mana biz dori vositalari haqida gapirib bermoqdamiz. Lekin shifo mana qonni suyultirar ekan-ku, balki menda qonim quyuqdir deb, aslida qoni suyuq bo'lgan odam ichib qo'ysa, u turli xil qon ketishlarni keltirib chiqarishi mumkin. Shuning uchun har doim biror bir dori vositasini qabul qilishdan oldin shifokor bilan maslahatlashgani Oilaviy poliklinikadagi shifokorlarimizga telefon orqali murojaat qilganlar maqsadga muvofiq bo'lar. Aspirin preparatini nima uchun biz bugungi kunda tavsiya qilmaymiz? Chunki aspirin preparati ham mana hozir Sevara Abdullayevni aytib turganlaridek, bu har kuni iste'mol qilish mumkin bo'lgan vitamin preparat emas. Chunki u ham mana mashina arterial bosim yuqori bo'lgan insonlarda yoki bo'lmasam ayniqsa oshqozon ichak tizimida yara kasalligi bo'lgan insonlarda qon ketishni juda ham tez yuzaga kelishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Mana shuning uchun ham biz qanday preparat qabul qilishdan qat'iy nazar, biz har doim aytamizki, faqat shifokor nazoratida mana shu preparatlarni qabul qilish kerak bo'ladi, shifokorning tavsiyasiga ko'ra. Savollarimiz juda ham ko'p, lekin bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetmoqda. Va sizlarga bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, siz Respublika Maxsus komissiyasining markaziy shtabidan Covid savol-javob ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Спасибо, уважаемые телезрители. Берегите себя и своих близких. Qadrli teletomoshabinlar, o'zingiz va oila a'zolaringiz salomatligiga befarq bo'lmang. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling. Salomat bo'ling.